1 oktyabr O'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan bugun biz, Sodiq School jamoasi, barcha ustoz va murabbiylarimiz uchun erta tongdan kayfiyat ko'taruvchi ajoyib tadbir o'tkazdik. 1 oktyabr O'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan ushbu sanadan foydalangan holatda biz barcha ushbu sharafli kasbda faoliyat olib borayotgan, o'quvchilar muvaffaqiyati uchun tinimsiz harakat qilayotgan, mehnat qilayotgan barcha fidoyi ustozlarimizni 1 oktyabr O'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan muborakbod etamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin, aziz ustozlar!